Franklin yaş vaqtida uçsiga esil kiyimlerini kiyip, yanchqiga pulni taza toshqizib, yo'lda kim uchirsa pul berib, katta bayladek ko'rinib, yurtiga mag'rur qaytibdi. Bir kuni uning oshxonada nayti dangliq bir mo'tibar uchrab qapti. U shu yerdagi eng hurmatli kishi ekan. Franklin gedaygincha uning oldiga berib pullarni bir har qur ko'zgiz qilib etib, "Ma'ay" deb turishiga u Franklinga qarab, "Egil, egil" deb to'lapdi. Franklin uningga parvo qilmay mengibdi-da, kaynidagi pakar ishga usib sag'li tas qapti. Buni ko'rgan olim uningga ma'nili qilib mundaq debdi. "Egilibmi qo'yishi ketdi. Jahonda egilishni bilmasang, ko'p falokatlarga duchor bo'lasan." Bu gapdan u bahmi xijil bo'lib, shuningdan keyin undaq ko'ranglik qilmaydigan bo'pti. Shundoq bir gap bor. Nurg'ullar bizning hayotimizga bir dars bo'lib kirdi deydi ham. Demak, odamga hayotda uchratganlarning hammasi ozdir ko'pdir bir narsa o'rgatgan yoki natijaga erishtirgan bo'ladi. Odamning nazar tonishi hayot tajribasiga bog'liq bo'ladi albatta. Demak, hayotimizda mana shunday hikoyalar naytiki. Xo'sh do'stlar, men Yevgil Saydulla. Sizlarni tun bayon unchimiz shikasta ovozida un kelib tayyorlagan kunash tarjimasida bitgan nazar tonishimiz ko'rmish kashmishlarda nomliq tun bayonga taklif qilib keldim. Delbayan media salonimizni qo'shib olib, tun bayonimizga ishtirok qilishni unutib qolmagaysizlar. Sizlarni tun bayonda saqlaymiz.